ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi shohruh g'iyosovning ma'lum qilishicha ayni paytda mamlakatda ichki ishlar tizimida 60 mingdan ortiq shaxsiy tarkib xizmat ko'rsatadi 2020 yilning 1-5 oyida xizmat vazifasini bajarish paytida 5 nafar ichki ishlar vazirligi xodimi halok bo'lgan 73 nafar xodim esa tan jarohati olgan kecha ijtimoiy tarmoqlarda mahkumning jazoni o'tash jarayonida shafqatsizlar chekaltaklanganligi sababli vafot etgan degan mazmundagi video tarqaldi holat yuzasidan batafsil ma'lumot olish uchun ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi shohruh g'iyosov bilan bog'landik assalomu alaykum Haqiqatan kecha ijtimoiy tarmoqlarda mahkum hidirv Faruxni o'limi yuzasidan video tasvirlar tarqalib ketdi bu fuqarolarimiz tomonidan noto'g'ri tushunchaga olib keldi jazoni ijro etish bosh boshqarmasi tomonidan berilgan ma'lumotga ko'ra mazkur video tasvirda aks ettirilgan murda bir ming to'qqiz yuz yetmish beshinchi yilda yangiyo'l shahrida tug'ilgan mahkum hidirov farrux anvarovich bu mahkum ikki ming o'ninchi yilda yangi yo'l shahar sudini hukmiga ko'ra o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksini ikki yuz yetmish uchinchi moddasi narkotik moddalarni oldi sotish bilan shug'ullanish va bir yuz oltmish to'rtinchi moddasi ya'ni bosqinchilik jinoyatini sodir etganligi sababli o'n bir yil muddatlikka ozodlikdan mahrum etilgan undan tashqari o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining o'ttiz to'rtinchi moddasiga asosan bu mahkum uh, o'ta xavfli rezisivist deb topilgan joriy yilning beshinchi iyundan buyon bu bir qator uh, ichki xavfli kasalliklari tufayli uh, ya'ni mahkumlar uchun ixtisoslashtirilgan kasalxonada davolanib kelgan davolanishiga qaramasdan joriy yilning o'n sakkizinchi iyun kuni ertalab kasalxonaning terapiya bo'limida vafot etgan bunga o'pka silini to'rtinchi klinik bosqichi tashxisi qo'yilgan murda prokuratura organlari tomonidan tekshirilgan tan jarohatlari aniqlanmagan holat yuzasidan ya'ni ekspertizani xulosasiga ko'ra jinoyat ishi qo'zg'atilishi rad etilgan video tasvirda ko'rsatilgan bel qismidagi qizarishlar bu murda dog'i tan jarohatlariga hech qanday aloqasi yo'q yana bir narsani aytib o'tish kerak mahkum hidirov kasallik tashxisi bo'yicha o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi va sog'liqni saqlash vazirligini hamkorlikdagi o'n sakkiz ellik to'rtinchi sonli qaroriga ko'ra muddatdan oldin ozod etishga imkon beradigan kasalliklar ro'yxatiga kiritilgan va muddatdan oldin ozod etilish bo'yicha sud hukmini kutayotgan bo'lgan albatta bu holat bo'yicha biz fuqarolarimizdan jurnalistlarimizdan blogerlarimizdan yolg'on xabarlarnit tarqatmasliklarini mavjud ma'lumotni avval rasmiy manbalardan tekshirib so'ng e'lon qilishlarini so'rab qolamiz chunki har qanday tekshirilmasdan fuqarolarga jamoatchilikka tarqatayotgan ma'lumotlar bu fuqarolarimizda salbiy munosabat tug'dirishini inobatga olishimiz kerak